Do'stlar, qarang, hozir men sizga ajoyib videoni qo'yib beraman. Videoni ko'rib o'zingiz baho bering va video haqida fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Siz futbol olami kanalidasiz. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'ling. Biz video rolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi omad silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo o'zini futbol tarixidagi eng yaxshi o'yinchi deb hisoblashini aytib o'tdi. Men o'zimdan yaxshiroq o'yinchini ko'rmayapman. Men qilgan ishlarni boshqalar bajara olmaydi. Mendan ko'ra mukammalroq futbolchi yo'q. Men futbol tarixida eng yaxshi o'yinchiman. Yaxshi palada ham, yomon vaziyatda ham, deydi Portugaliya futbolchi Gol.com nashriga bergan intervyusida. Eslatib o'tamiz, 35 yoshli Ronaldo faoliyati davomida 5 marta oltin to'p sohibiga aylangan. Germaniya chempionatining 28-chi tur doirasida bugun markaziy o'yin bo'lib o'tadi. Dortmundda Borussiya klubi Bavariyani qabul qiladi. Mazkur jamoalar o'rtasidagi farq hozirda 4 ochkoni tashkil qilmoqda. Shu bois bugungi to'qnashuvga yil jangi maqomini berish mumkin. Dortmundliklar g'alaba qozonishsa, chempionlik uchun kurash keskinlashadi. Mabodo Myunxenliklarning qo'li baland kelsa, amalda chempionlik masalasi hal bo'ladi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 21:30 da boshlanadi. O'yindagi gollarni esa Telegram kanalimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Telegram kanalimiz manzili video ostida. Milan klubi hujumchi Zlatan Ibrahimovichning jarohati borasida ma'lumot berib o'tdi. Shvetsiyalik futbolchi bugun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tdi. Zlatanning jarohati jiddiy bo'lib chiqmadi. Avval taxmin qilinganidek, uning boldir qismidagi payga jarohat yetmagan ekan, uning mushagi jarohatlangan. Uning tiklanish uchun qancha vaqt ketishi haqida Milan xabar tarqatmadi. Klub faqat o'yinchining holatiga 10 kun davomida baho berilishi haqida ma'lumot tarqatdi. La Gazzetta dello Sport nashrining baholashicha, bunday jarohat tufayli Ibrahimovich 10 kundan 2 oygacha safdan chiqqan bo'lishi mumkin. Shu tariqa Milan o'z futbolchisini tezroq sotib yubormoqchi. Italiyaning Milan klubi o'z yarim himoyachisi Frankie Chiesani sotish niyatida. Rossiyaliklar shu yo'l orqali xaridorlar qiziqishini uyg'otmoqchi va futbolchini tezroq sotib yubormoqchi. Italiya matbuoti bergan ma'lumotga qaraganda, Milan Chiesani 13 million euro evaziga sotib yubormoqchi. Avvalroq Milan klubi futbolchini 30 million euroga sotishni rejalashtirgandi. Chiesani sotib olish uchun PSG va Napoli klublari asosiy da'vogar bo'lib turibdi. Shuningdek, unga APLning bir qator klublari ham qiziqish bildirmoqda. Turinning Juventus klubi yarim himoyachisi Douglas Costa jarohat sabab faoliyatini yakunlash haqida o'ylaganini tan oldi. Men hech qachon o'zimning yuqori formamda bo'la olmaganman, chunki menda juda ko'p jarohat bo'lardi va faoliyatimni yakunlash haqida o'ylardim. Faoliyatimni davom ettirish yoki butsalarimni mehkayalish borasida o'zimga o'zim juda ko'p savol berardim, lekin keyin men televizor orqali o'ylarni tomosha qildim va mana shu o'ylar meni maydonga qaytishga undagan, Costaning so'zlaridan xulosa keltirmoqda Marca nashri. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Federico Valverde Chempionlar Ligasining 1/8 final javob uchrashuvi doirasida Manchester City klubiga qarshi bo'lib o'tadigan uchrashuvdan oldingi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bizda ushbu o'yinga qaytish va oxirigacha kurashish hamda oldinga borish istagi yuqori. Ushbu klubda doimo ko'proq narsaga intilish mavjud. Mavsum oxirigacha chempionlikni qo'lga kiritish uchun astoydil mashq qilishda davom etishimiz kerak. Valverdening so'zlaridan xulos keltirmoqda Marca nashri. Barselona yarim himoyachisi Filippo Coutinho'ni qaytaradi. Joriy mavsumni Bavariyada ijarada o'tkazmoqda. Onda Kiro nashrining xabariga ko'ra, Barsa La Liganing qolgan qismida futbolchi xizmatidan foydalanmoqchi. Buning uchun ular La Liga rahbariyatidan ruxsat olishi kerak bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Coutinho uchun kurashda Arsenal yetakchilik qilmoqda. Turinning Juventus va Milan klublari sobiq bosh murabbiy Massimiliano Allegri 1 yillik tanaffusdan so'ng ishga qaytishga yaqin turibdi deya xabar bermoqda La Gazzetta dello Sport. Mutaxassis oilasi bilan birga Italiyada qolish uchun harakat qilayotgandi, lekin buning amalga oshish ehtimoli juda past. Italiyalik mutaxassisga Fransiyaning PSG klubi qiziqish bildirayotgan edi, lekin PSGga bu borada yana bir raqobatga duch keladiganga o'xshaydi. Gap shundaki, Allegriga Angliyaning Manchester United klubi jiddiy qiziqish bildirmoqda.
Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.